Assalomu alaykum, jigarlar, yaxshimisizlar, tinchlar? Ramazonda mega chegirma, Monix televizorlarga 30-40 gacha katta chegirma bo'lyapti. Hozir sizlar bilan buni обзор ini ko'rib o'tamiz. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Televizorlarimiz Monix brendi ostida bo'ladi. Bu katta chegirmaga tushgan televizorlarimiz 32 talik, 43 talik, 50, 55 talik bo'ladi. Sizlarga 55 talikni обзор ini qilib o'tamiz. Bu televizorimiz Smart 4K Ultra HD bo'ladi. Google TV bo'ladi. Голосовой ham mavjud. Keyin eng keraklisi, ovozlarni juda tiniq, Dolby Digital bo'ladi. Ovozlarni tiniq chiqaradi. Hozir yana sizlar ochib, buni обзор ini ko'rsatamiz. Bu televizorimizning komplektga keladigan bo'lsak, ikkita oyoqchasi hamda ovozli boshqaruv pulti hamda garantiya talonlari bor. Bu televizorimizni ko'rsatishi mana juda ideal darajada ko'rsatadi. Официальный 3 yil garantiyasi bor. Keyin полный без рамка bo'ladi girlari. Bu televizorimiz internet magazinlarda, bozorlarda eng kami 5,5 milliondan 6,5 millionga sotilgan bir vaqtda, taxmin qilib, bizada qancha bo'lar ekan? Jigarlar, bu televizor narxi keladigan bo'lsak, atigi 290 dollar. Buxoro bo'ylab полный доставка miz mavjud. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Ana laykchalarni qizartirish esdan chiqmasin. Biza 43 talik, 32 talik, 50 talik narxni ham ekran oxirida chiqarib qo'yamiz.